Avvalroq Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'li O'zbekistonga tashrif buyurishi kutilayotgani, biroq bu tashrif noma'lum qolayotgani haqida xabar berilgan edi. Mavlud Chavusho'g'li tinchlik jarayoni xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzusidagi xalqaro konferensiyada ishtirok etishi uchun ertaga 27 mart kuni poytaxt Toshkentga tashrif buyuradi. Boshqa mamlakatlar qatorida Turkiya uchun ham Afg'onistondagi tinchlik va barqarorlik juda muhim. Shu bois Turkiya hukumati O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan o'tkazilayotgan Afg'oniston bo'yicha Toshkent konferensiyasini to'laligicha qo'llab-quvvatlamoqda. Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'li O'zbekistonga tashrif davomida prezident Shavkat Mirziyoyev qabulida bo'ladi.